Barchaga yana bir bora assalomu alaykum qadirdonlar. Andijonga yetib keldik, Farg'onaga borib. Darkmanlar ko'ryapsizlarmi? Ha, antikvarlari chiqib ketdi bor-ku. Mana o'ranglar 84 bo'lyapti. 10 ular 85, 86, bunaqa oqlari 88, 87 bo'lyapti. Xo'p, biz sizlarga hozir 2022-yilda ishlab chiqarilgan Damas taqdim etamiz. Aka, kraskasi qanday buni? Top-top. Kraskalari toza. Farg'ona bilan yana o'zi savdolar boshlandi bari. Farg'ona bilan Andijon solishtirib olinglar narxlarini. Ha, mashimi? Akala, mana shu yerda nimadir simpim. Tashkent Motors'dan ajoyib aksiya. Bitta elektromobil, 3ta mikroavtobus va boshqa qimmatbaho sovg'alar sovringa qo'yilgan. Aksiya ishtirokchisiga aylanish uchun avtosalon Instagram profiliga obuna bo'lishingiz va Jack M3 yoki M4 mikroavtobuslardan biriga kamida 50% to'lov qilishingiz kerak bo'ladi. 2024 yil 1 yanvardan imtiyoz davri tugaydi va narxlar ko'tariladi. Aksiya esa 20 dekabrgacha davom etadi. Shu muddatgacha ulgurib qoling. Kichik qutlardan bir oy davomida bezarar quturmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka, sirop, tikvini kapsulalar bir oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi borki, Sankt-Peterburgda Sydney Plushet Sadoviy 32. Nalichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis markazlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Ikkinchi joyi bor ekan. Qolgan joyini tekshirtirib olaveramizmi? Mana aka, linalarni ko'rib qo'yinglar, mashinani. O'zi ham yangi ekan hali. 4.3 diska balon, sustenasi o'rtacha desak, undan sal pastroq, lekin yaxshi. Yib mashina polni shumka qilingan. Tomigacha? Tomiga patologiyaga. Patologiyaga to'g'ri, gap yo'q. Eshigini yoni, stoyka, tomlari ham ko'jinli bo'lgan. Linalarda ham ko'jallash materialdan chiqol. Aka, mashina o'zlaringizmi bu? O'zimizda aka. Ha, o'shanchunda bu barlargacha qo'yilgan. 59 ming yurgan, ha? 59. Akalar, poli rezinkasi. Xo'p, bari qolgan joylari tin holatda deyapti. O'zimiz minib yurgan mashina. Yet polni shumka, gazlari bor, benzinda yuribdi. Xo'p, va mana ortidan ko'rinishi xudo xolasa. Aka, mashinani motor muskurovkalari qanaqa? 22. Aka, unaqa joni qilinmagan. Hoppa, mana qarang, zapaskasi bilan mana. Yashin. Xo'p, pollarni taqdim etsak, shumka qilingan, stoflar original holatda turibdi, bagajniklarimiz, sustenalari mana. Xo'p, aka, narxini ayting buni. 8900 dollar kami bor, 59 ming yurgan, 2022. Xo'p, minarmanlardan. I polni shumka, faqat naqdmi yo variant barter bank? Naqdga. Sotmaganingiz bo'lmadimi? So'rashyapti, sir bo'lmasa. 84. To'rgacha so'rashdi. Bermaysizmi? Ozgina ilashi bor. Ozgina qo'ysa berib yuboramiz. Faqat naqdmi? Faqat naqd. Xo'p, telefon nomeringiz. 97lik 234 6969. Qadrlar, qaraylar, pulni shumtachi xol poli ham yo'q bo'lgan. 84ga bermayapti. Bersinarsi bermagan degan. Aloqaga chiqinglar, mana Andijon mashina bozorida. I qardonlarga podlisa qilib bitta-bitta layk bosib qo'yasizlar. Biz do'stlar sumkani davom ettirib ketaveramiz. Sizlardan faqat layk, layk, komment. Boshqa joyda yo'qmi? Ha? Tekshirib olaveradi-a? Xo'p, qadrdonlar, davom etamiz. Navbatdagi Damas'ni ko'ringlar, mana voy. Xo'p, Asaka varianti endi bu, 2018. Yo, qanaqa Asaka varianti? 19 dan oxirdan kelishni boshlagan-ki. Xo'p, qadrdonlar, 2018-yil kraska joyini ko'rsatib o'tdik. Xo'p, boshqa joyini tekshirib olaverasiz deyapti va avtomobilda 4.3 diska baloni va pulni shumkasi bilan. Yaxshi. Mana salonlarni ko'ringlarchi buni. Voy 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 voy, 123 ming yurgan ushbu Damas'imiz. Richaylar, qarang, Mercedes richaylar ulangan. Xo'sh, shundan tashqari bulutli magnitofon, pulik, paroylarimiz mana sustenalar akalar, sidinida chixol va to'shaklari. Voy voy, ana bo'lmasa. Xo'p, mana. Haqiqat to'g'ri, ziravorni hidi kelishi kelyapti. Mana avtomobilda qadrdonlar, temir metani va 4.3 diska balonlarimiz sustenasi yaxshi, pulni shumka, 2018-yil va mana ortidan yonidan ko'rinishi. Aka, mashinani motor muskurovkalari qanaqa? Bo'ldi, ochavering. Muskurovka hamma yo'q u, umuman dovchi yo'q. Hop, minib ko'rib, tekshirib olaveradi-a? 70 ming benzin. Stoflarimiz aniqina 70 ming probeggacha benzinda yurgan deylar, buni qaranglar. Endi gazdi. Mana salonni qarang. Dinas qo'yilmagan, 18da salondan kelib uyga chiqdi.
Hop, aka bunun narxini ayting, narxini. Narxini 7800 ozgina ekan bor. 7800 dollar ozgina ekan bor, 2018-yil. Moz korobkalarini bemalol tekshirib olaverasiz. Faqat naqd pul yo'q, variant Barter Bank. Naqd pulga sotamiz. Naqd varianti bo'lsa birar 2 oygami. Ajdan naqd turaveramiz, kelishilgan holatda. Aka to'g'ri bo'lmasa naqd baqi naqdga olaylik, 7 ga bering. Naqqa xudo xolasi 76 beraman. 7300 ga naqd oyog'im tayyor bermayapti. Xo'p, telefon nomeringiz. 99-434-2181. Xo'p, qarzdorlar, endi u berganlar biz ko'rmadik. 73 berganlarni. Naqd pul bo'lsa bir aloqaga chiqing, balkim bermaganiga bera. Lekin mashina ham mana o'zidan ko'rib turibsizlar, qanaqa aslanib turibdi. Qiziqlar, jinoyat qo'yaverasizlar. Variant parant qilib bermaysizmi aka? Yo'q. Faqat naqdga sotiladimi? Xo'p. Nima o'zi bu xaridor yo'q-ku, hamma naqdga sotaman deydi. Andijon mashina bozoridamiz. Xo'p, 2019mi bu? 19. Kraskalarichi? Toza. 2019-yil kraskalari toza va avtomobilimizda 4 ta 13 yumshoq balon diskasi bilan jarayat qo'yilgan Malibu dvorni. Xo'p. Mana salonlarning sostenalariga bahosini beraverasizlar mashinani. O'tgan juma menimcha zumka qilgandik. 172 000 yurgan, 23 000 tafon. Xo'p, chexol yo'q-ku, to'shaklari bilan. Mana aha, ay salafanlingdan mana akalar, ushbu damazimizni paroylarni sostenalari, sostenasi pul qilingan temir metan bor va ushbu damazimizni ortidan ham ko'rinishi. Xo'p, aka mashinani motorda rasxati yo'qmi? Benzinga yuradi-a? Benzinga yuradi. Xudo xolisa bugundan endi bir 24 soat o'tib ketgandi u endi gazlar ham. O'shna degan xabarlar keldi-yu, mana. Xo'p. Va salonning ortidan ko'rinishi. Musta ovozi qanaqa aka buni? Ichlariga chin qarzdorlar olgandan keyin bir e'tibor berib olsangiz tinda qo'yib qoladi. Lekin abshivka bo'lmagani degan oldin. Xo'p, narxi qancha? 7500 shu beradi. 7500 dollar kam bor, 2019-yil toza. Mos korobkalar javob deyilyapti. Bi benzinda hozirdan nima momentda faqat naqd pulmi? Yo'q, barter bor. Barter bor. Devo Damazga bo'lsa barter bor. Variant qilib bermaysizmi aka? Yetini pastda. Pulim suyab bo'ladi, variant. Akasizlarda pul tugamaydi. Yetini pastda berasiz bo'lmasam, shtirga. Bermayapti. Xo'p, telefon nomeringiz. 94. Aha. 102. Hop. 0107. Raqamiga aloqaga chiqasizlar, 7100 ga bermayapti-ku. 7.5 kami bor deyapti. Endi aqi o'ziga bog'liq mana. Qiziqlar, jo'natib qo'yasizlar. Qadrdonlar, davom etamiz akalar. Endi kech qolsak ham kech qoldik, nima bo'lsa bo'ldi. 2012-yil navbatdagi Damas ko'ringlar mana. Minarmandi o'zidan. Holatini ko'ryapsizlarmi? Hech bola qilinmagan, mash darajasida mana Andijon mashina bozorida. Avtomobilda 4 ta 13 diska balon. Balonlarimiz qor yog'masa yaxshi, dog'lasa qishdan chiqadi. Bemalol. Endi salonni ko'ring. Aka, kraskasi qanaqa o'zi buni? Kraskasi bir tomonida bor. Shopir tomondami? Ha, shopir tomonda. Mana akalasi to'kinlar abshivga bo'lgan. Aka, bu sizga tirichilik o'zingizkimi? O'zimniki. 348 ming yurgan, 2012-yil. Yon boshlaganmi u kraskasi? Ha, bo'ldi. Lekin old orqalari butun. Arkasini ashib chap tomon orqa krilo. Ha, bo'ldi gapi. Akalar, ko'rasizmi, turgan mashinani urgan ekan. Xo'p, o'shani hisobiga mashina shopir tomonda kraskasi bor ekan. Mana. Ko'rasizlar? U urganda oyoq ontargan. Yo'q, yo'masam boshqa. 2012-yil ushbu damazimiz. Xo'p. Aka, mashinani motor mos korobkalari qanaqa? Mosda bitta doshi bor. Xo'p. Motori 1 oy bo'lmadi qilingan. Motor qilingan. Xo'p, korobkalari zo'r. Narxichi? Narxini 4400 deyapsiz. 4400 dollar kam bor, 2012-yil. Xo'p, 1 oy bo'ldi, xudo xolasa, yo bo'lmadi motor qilinganiga. Faqat naqd pulmi yo variant Barter Bank? Faqat naqd pul. Faqat naqdga. Aka, bugun sotmaganingiz bordir? 38 sotmadim. Shtirga. Endi roda, yarim soat o'ldi. Xo'p, telefon nomeringiz? 97-234-1984. Dokument tarixida bitadi aka? Dokument o'zimning nomimda. Aha. Xudo xolisa bitaradi. Xo'p, bo'ladi aka, bozoringizni bersin. Qadrdonlar, qiziqqanlar aloqaga chiqasizlar, mana shu yonida kraskasi bor ekan. Mana u tomlari ham bilinib turibdi. Endi aqi o'zlaringa bog'liq, bitta ko'chirtirib olib, boshqa tan shpagulyubka qilib kraska qilsalaring, yana chutki yub qilaveradi. 2012-yil zato. Bo'ldi. Kraskalari tozami? Toza. Qardorlar, navbatdagi damazimiz 2021. O'zi kechki bozor. Dohola syomkalar qilyapmiz, imkon qadar harakatdamiz. Xo'p, kraskasi toza deyapti. Balonlari o'sha 4 ta zavodski 12 balonda. Xo'p. Syomka qilinmagan.
5 yil yurupkalar yani tanı xalat turup tapş pelak görüyün. Hani yenge işi gini yana stokyalar kujin ne bugün. Sizden de çikolalar bar, bar. Ve 89 bin yürgen ha bu ha? Ha uzun iki 89 bin prebeydi. Hani poligimiz sastayanası. Yeni balonumuz indi. Önakki balon yenge bulu ham işe. Hop. Ake bu gaz balonu 65 tane mi? Katta rağ mı? Buna kaç ke katta yani? Haa. Çünkü hatta görüşü yaptı, 325 mi de maaşıydım. Yok, 65'den. Bana hakele. Hop, ben ortadan görünüş. Ake maaşlarını, motor muz görüp kez kanaka. Gümaniyem yok, ake. Yok. Alın binip göre orası. Kardorlar, maaşlarını, muzu da gümaniyem yok. Hatta ki diyordu, benim alın binip göre orası. Narkı çi? 8400 kem var. 8400 dolar kem var, 2021. 2021. Fakat nakit pul mu yok, variant barter bank. Barteren kula oramız, bank kem kula oramız. Variant kem var, pulu yakarak. Hopa, kanca bile gelişemiz bunu? 5000 bo'lsa, kelish o'ramiz, ha? Xo'p, telefon nomeringiz. 93-lik. 445. Hop, 44-lik. Raqamiga aloqaga chiqinglar va o'zlaringiz qolganini kelish o'rasizlar. Faqat bitta omadlikdan deb qo'yishamiz, sizlardan chiqmasin. Qadrdorlar, mana, minarmandan minaman deganlarga qadrdorlar. Xo'p, antikvarlardan taqdim etaman u. Uzi 23 ga 24, oz olgandan keyin nomer olmay tursangiz, 24 dan oladigan bo'lsangiz, uzi qadrdorlar, uzi 24-yil bo'ladi, lekin uzi 23 ga 24. Voy voy, bular tandirovkalar qadrdorlar, o'zi bilan billa. 115 km yurgan yangi damazimiz, xudo xolisa arzon sotib olaman deyapti. Imkon qadar aloqaga chiqaverasizlar, lekin omadlikdan deyishamiz, sizlardan chiqmasin. Mana ortidan ko'rinish qadrdorlar, ushbu avtomobilimizni bugün Farg'onada sotilganini ham aytib o'tdim. O'zlaring ko'rgan bo'lsalaring kerak, bu avtomobil e'tiboringizni so'rashdan ham hojati yo'q. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 9000 kamini qilib beramiz. Qardorlar, 9000 dollar kami bor. Faqat naqd pulmi yo'q, variant, barter, bank. So'raymiz, chepchi yetmay qolsa. Ha, variant ham kelishib olishimiz mumkin. Qancha bilan oldindan? Bir 5000 bo'lsa bo'ladimi? 5000 bo'lsa bo'ladi, bemalol. Aka, bugun sotmaganingiz bordir. 8.5 so'rashyapti, bermadi. Bermadingizmi aka? 8.85 ga. Xo'p, telefon nomeringiz. 90'li. Aha. 387 hop. 77 74. Qardorlar, ushbu raqamlarga aloqaga chiqasizlar. 8.5 ga 2021 beryaptimi? 24 bu. Qiziqarlar bilan aloqalashib ko'rasizlar. Uji qardorlar uji ko'chada ko'paydi. Chunki olyapti-da. Buni rangga ko'chaydigan emas, chunki bular endi uji bundan bag'i yo'qqa sepilyapti-da. Shunisiga ham e'tibor berib, bizga bitta-bitta like bosing, sizlarni chiqmasin.